avzubillahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim foydalar mavzusidan bir yuz qirq oltinchi foyda shubha va javob ya'ni bugungi kunda musulmon o'zini sanagan kishilarning aqllaridagi bir shubha va uning javobi haqida bugun musulmonlar orasida ixtilofga sabab bo'lib turgan shubhalardan biri hosatan jihod mavzusi gapirilsa musulmonlar aksari jihod mavzusiga iqror bo'lganlari aytishadiki biz hozir faqat iste'molchimizku axir ya'ni biror joyda biz ishlab chiqaradigan bir qurol zavodimiz yo'q qachon endi biz o'zimiz qurol yarog'lar ishlab chiqarsak ana shundagina urush qila olamiz deyishadi rostdan bugungi kunda qarasangiz hamma musulmonlar hatto davlat tarzida aksar o'zini musulmon sanagan davlatlar quruq iste'molchi masalan arab davlatlarini qarang deyarli birontasida biror qurol ishlab chiqarilmaydi hammasi iste'molchi kimnidir ruslardan kimnidir g'arbdan sotib oladi qurolni hattoki bir o'qini ham kerak bo'lsa ya'ni u katta katta qurollarni haligi bir yaderniy bombalarni endi qo'yaverasiz uni oddiy narsalarni ham sotib olishadi shunda musulmonlar o'ylaydiki buturishda qanaqa qilib urushasansan senga ular qurol sotadida u sotgan quroliga qarshi qurolni avval o'zida ishlab qo'ygan bo'ladi deyishadi haqiqatda bu narsa rost albatta musulmon kishi faqat iste'molchi bo'lmaydi albatta harakat qilishi kerak musulmon odam o'zi ham ishlab chiqaruvchi bo'lishligiga lekin bu bizga endi islomdagi bitta ibodatni yo'qotishga huquq bermaydi baribir bu shubha aslida chunki jihoddan maqsad nimaligini bilmaslikdan kelib chiqadi avvalambor yuqoridagi shubha u qadimda ham bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida ham hech qanaqa qurol yaroqlar hamma narsani faqat musulmonlar o'zlari ishlab chiqmasdi faqat musulmonlar yasamasdi u narsani to'g'ri u zamonlarda chunki oson edi yashasa bo'lardi bunday qilichni temirdan yasab olardi kamonni cho'pdan yasab olardi ya'ni sodda hayot edi urushlar ham sodda edi lekin masalan kofirlardan rejalar kofirlardan e, urushlar taktikalari olinganligini eng katta bir tasdig'i handaq g'azotida madinani atrofida handaq qozishlikni rasululloh sollallohu alayhi vassallam salmonl forsiydan o'rgandilar salmonil forisiy uni esa forsdan o'rgangan edi ya'ni demak kofirlarni urush strategiyasi musulmonlar mana olishdi ulardan qachon o'zimiz bir narsani ishlab chiqsakkina urushamiz deb qarab o'tirishgan emas ya'ni hattoki yahudiylarda narsalardan foydalanildi mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam makka fath bo'lgandan keyin ba'zi mushuklarni qurol yaroqlaridan jangda foydalanganlar degan rivoyatlar bor qachongina biz faqat shu ishlab chiqaruvchi bo'lsakkina urushamiz deish u hech qachon shariatda joiz narsa emas u to'g'ri kerak ishlab chiqarish lekin u endi mana bu huquqni ya'nibir ibodatni islomni eng yuqori cho'qqisi bo'lgan narsani tark qilish va shuni keyin voz kechishga bizga bahona bo'lmaydi chunki biz unda o'zi jangdan mohiyat nimaligini tushunmagan bo'lamiz jangdan mohiyat nima sizni fikringizcha shu savolga javob bering jihotdan maqsad nima kofirlarni o'ldirishmi ba'zilar shunaqa deb o'ylaydida yo'q unday emas jihotdan maqsad kofirlarni o'ldirish emas ho'p ba'zilar endi aytadiki jihotdan maqsad ollohni kalimasini oliy qilish deydi bu ham qisman to'g'ri emas allohni kalimasi o'zi oliy u shunn uchun ham hech qanaqa jihodi yo'q vaqtida rasululloh all alayhi vassallam bilan abubakr siddiq ekkallari g'orda qo'rqib pisinib yotgan vaqtlarida olloh subhana taolo nima dedi mana shundaolloh aytadiki o'shanda olloh mana bu kofir bo'lganlarning gaplarini past qildi ya'ni bir pul qildi rasululloh ilam izlab izlab g'orni tumshug'iga kelib oxiri hech vaqo qilolmay qaytib ketishdi mana o'l bu battar bo'lib ya'ni xor bo'l degani olloh bularni irodasini o'ylagan gaplarini rejalarini bir pul qildi degani kofirlar kalimasini past qildi xo'p o'zini kalimasini oliy qildimi shunaqa deb o'ylaysiz lekin aslida olloh unday demayaptiollohning kalimasi bo'lsa o'zi u oliy deyapti jihodsiz ham jihod bilan ham o'zi u oliy shuning uchun mana g'orda abu bakr siddiq bilan berkinib yotganlarida oliy qildi demayapti o'zi oliy u ollohni kalimasi deyapti hop endi haligi hadis nima degani deganirasulullohsalllou alayhi vasallam jihod haqida aytganlarki kim urushganda ollohning kalimasi oliy bo'lishligi uchun urushgan bo'lsa ana shu olloh yo'lidadir deganda mana aytyaptilarku ollohni kalimasi oliy bo'lishi uchun urushaman yoki urushsin musulmon deyaptilar bunda maqsad shuki ollohni kalimasi o'zi past siz kelib uni oliy qilasiz degani emas ollohning kalimasi o'zi oliy siz o'sha yo'ldaligingizni ko'rsatishingiz uchun urushasiz degani o'zi oliy u lekin siz shuni o'sha yo'ldaligingizni o'zizni ko'rsatish uchun urushasiz jihodda maqsadi to'g'ri tushunib oling kofirni o'ldirish hammasi maqsad u yerda faqatginada ya'ni bu sabablardan bir sabab u ollohni kalimasi oliy bo'lsin deyish ham emas u ollohni kalimasi o'zi oliy jihoddan eng asosiy maqsad siz o'sha yo'ldaligingizni ko'rsatishligingiz nimani qiloldiz undan keyin nimani qilolmadingiz u muhim emas qilolsak qanday yaxshi qilolmasak bizdan avval ham qilolmaganlar bor biz ishimizni qildik bizdan avval ham qilolmagan hatto payg'ambarlar qatl bo'lib ketganlar bor bu yo'lda zakaryo alayhissalom va yahyo alayhissalom hatto hech vaqo qilolmasdan oxiri ollohni huzuriga ko'tarilib ketgan payg'ambarlar aiso ibn maryam alayhissalom hech narsa qilolmadilar olloh huzuriga ko'tarilib ketdilar oxiri demak bu yerda qila olish qilolmaslik degan narsaga qarabgina o'lchanmaydi u ana shu fikr qachon sizga kirsa siz hech narsa qilmaysiz shuni bilib oling bugungi kunda musulmonlar shunaqa hozir baribir jihod qilgan bilan hech narsa qilib bo'lmaydiku deydida ana shu fikr miyaga kirgandan keyin hech narsa qilmay o'tiraveradi chunki qachon qila olsam qilaman deydi siz shunda noto'g'ri qadam qo'ydingiz o'zi avvaldan u bir narsa qilish uchun emas bu siz u yerdaligingizni o'zizni ko'rsatishligigiz uchun buni eng katta bir tasdig'i ko'p gapirmasdan oyatga qaytaylik ollohni so'ziga odamlar shunda taslim bo'lsin mo'minlar ya'ni alloh taolo muhammad surasida ayni urush oyatlarida to'rtinchi oyatida aytadi

bir yaxshiligi umid qilinsa qo'yiuors ham bo'ladi shundoq vo yoki fidyasini olsak ham bundan tovon puli pul beradi ketadi o'zini o'zi ozod qiladi shunday qilsak ham bo'ladi ho'p qachongacha shunday qilamiz ya'ni qachongacha bu ahvol davom etadi urush bo'ynini chop yoki qo'y yoki pulini ol ushlab uni qachongacha bu narsa davom etadi desa olloh aytadiki hatta al harbu to urush o'zining og'irligini tashlaguncha deydi ya'ni dunyo tincjiguncha mana shu nima degani dunyo tincjiguncha dunyo tinchiguncha urush davom etadi ayni ana shu oyatni shu joyini tafsirda ibn tafsirini kartaochib o'qing meni gapim emas mujohid rahimulloh to tafsirchilaridan keltirganlar va boshqa tafsir ulamolardan ham keltirganlar buning ma'nosi shuki deydi mujohid aytadilar hatto dajjolga urushguncha d b qilgan ekanlar ajib qarang shu urush o'zini og'irligini tashlaguncha ya'ni urush tugaguncha ana shu ahvol davom etaveradi kallasini chopasiz um, um, sizni kallangizni chopadi uni ushlaysiz bog'laysiz sizni u ushlaydi bog'laydi pulini olasiz u um, sizni pulingizni oladi ushlab ana shu to'polon davom etaveradi qachongacha urush to'xtaydigan zamongacha urush qachon to'xtaydi urush masihid dajjol urushilib o'ldirilgandan keyin eso maryam tushgandan keyin yajuj majuj qatl qilingandan keyin urush to'xtaydi dunyoda davom etaveradi rasululloh zamondan boshlab hozirgacha shuning uchun ham vollohi summa vallohi summa vallohi qarang mana ko'zingizni oching rasululloh so'zlarini tasdig'ini qarang bugungi kunda hayotingizga shuni tadbiq qiling iymoningizni asrab qoling u saroyda o'tirib olib gapirganlarga aldanmang payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu oyat tafsirda keltirgan ibn bu hadisni ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam makkani fath qilganlaridan keyin ba'zilar bo'ldi endi urush tugadi degan sahobalardan biri kelib rasulh oldiga aytganlarki ya rasululloh bu, in, so, o, adamlar, bu ot otlar qo'yib qo'yioriib qo'yildi endi ya'ni odamlar u bo'ldi ot kerak emas deyapti otlar qo'yib qo'yiyuborildi va hattoki qilichlar tashlab yuborildi ya'ni bo'ldi kerak emas endi qilichlar deyilyapti va hattoki ba'zilar bo'ldi laqitar endi jang yo'q deyapti shundaymi ya rasululloh degan paytda rasululloh salllohu alayhi vallohi deganlar allohga qasam yolg'on Al aytishibti -ja endi boshlandi jang deganlar makkani fathidan keyin biz nima u haligi avvalgi foydalar haqida aytganimizdek kofirlar chizib bergan ramkasiga qarab harakat qilamizmi hozir shunaqada masalan hatto ba'zi jihodiy jamoatlarda kofirlar bunday chizib beradi mayli sen mana shu yergacha urushaver deydi shundoq ramkaga solib beradi u yoqqa o'tma deydi o'sha yerda chaynalaveradi u o'tmaydi yo'q biz unaqangi chegara bilan chegaralab bo'lmaydi rasululloh lam nima sizlar shunaqa deb o'yayapsizlarmi deganlar mana bekorga aytdi ular nima biz faqat makka uchun urush qildikmi biz kaabuloh deganlar ollohga qasam yolg'on aytishii endi boshlandi urush deganlar nega endi boshlanadi chunki men shu tasdig'ini ko'ring mana sizga hozir shuni tushuntiryapman payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafotdan keyin urush to'xtadimi rasululloh o'lgan kuni ertasida urush boshlandi ya'ni uson mani rumga jo'nat undan keyin umar abbakar roziyallohu anhuga qarshi chiqqan murtatlarga urush undan keyin umar roziyallohu anhu zamonida forsni fath qil misrni fath qil undan keyin yana boshqa xilofatlar davom etyapti usmoniylir xalifaliklari keldi umoviylar xalifaliklari undan avval rumga urush forsga urush mavron nahrga urush qil afrikaga urush qil bu buyog'i mag'ribgacha ketgan bu buyog'i ispaniyagacha bu buyog'i ukrainagacha ketgan urush urush tinmay urush ko'ring tarixni o'qing mana payg'ambarimi so'zlarini tasdig'i endi boshlandi urush deganliklarini shuni tushuntiryapman men urushib urushib oxiri keyin mana usmoniy xalifaliklariga qarshi urush ularni ham yiqitishgan halofatlarni endi o'shanda siz urush tugadi deb o'ylaysiz mana liviyalarda umar muxtorlar zamonida urushlar undan keyin mana chechenistonda urushlar bo'snada urushlar afg'onistonda urushlar boshlandi usmoniy halifalikdan keyinda ya'ni urush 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 davom etib kelyapti qarang bugun mana keyin iroqqa o'tdi iroqdan suriyaga o'tdi suriyadan misrga va hokazo ketaveradi bu rasululloh salohu layhi vasallam so'zlarini tazdig'ini tushuntiryapman sizga men mo'jiza aslida bu va yana iymon manbai bu ko'zingizni oching saroy mullasiga aldanmasdan bu hozir urush yo'q hozir mana bunaqa texnologiya yo'q bizda hozir yadrniy bomba yo'q biz hozir sputnik yo'q degan gaplarga aldanmasdan yoki biz quruq iste'molchimiz biz payg'ambarimiz alayhi vasallam bilmaganlarmi biz quruq shu iste'molchi bo'lishligimizni biror zamonlarda bilganlar shunga qaramasdan aytganlarki yo'q urush endi keldi tugamaydi bu deganlar hattoki mana qarang qarang eng chiroyli joyi hadisni shu menga yoqqan joyiki hamma joyi yoqadi lekin haligi eng masalamizga tegishli joyi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu narsani juda quyoshdek yorqin qilib yerganlar إند أروش كيلد دب حدث دامدة لا تزال طائفة من أُمَّتِي ظاهرين على الناس وما تمنع بر طائفة الحق أستو ظاهر بروح دامئي كتب ورده الله قلوب أَقْوَامٍ فيقاتلونهم ويرزقهم الله منهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك ana shu joyi yuqoridagi ko'pchilikni kallasida qurtilayotgan qurtni davosi biz faqat iste'molchimizku hozir degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki ummatimdan bir toifasi haq ustida bardavom bo'lib davom etadi qanday qilib degan savolga hadis davomida javob berib aytadilarki olloh bir qavmni bir qavmlarni qalbini ularga toyiltirib beradi va ulardan uni ularni rizqlantiradi nima degani bu xuddi siz yuqorida aytgan gap ana shunday bo'lib urush davom etadi ya'ni masalan yerda bir to'p murtatlar bor bugungi kundagi hukumatlar o'zicha islomni iddo qilsa ham ular xoh mana shiyalarmi ular xoh bugungi kundagi boshqa murtat hukumatlarmi rasululloh sollallohu alayhi vassallam hadisda ki urush qanday davom etadi desa olloh bir qavmlarni qalbini ana shunday haqdan toyiltiradi i bular haligi amerikani qurolini sotib olib yurgan bosib rossiyani qurolini sotib olib yurgan shiyaga o'xshab bosib ana shularni qalbini olloh haqdan toyiltiradida keyin haq musulmonlar bularga urush qiladi deyaptilar keyin haq musulmonlar ana shularni qo'lidan olloh ularni rizqlantiradi haq musulmonlarni qalbi toyilganlarni tomonidan olloh ularni rizqlantiradi ajib qarang o'sha yuqoridagi sizni kallangizda qurtilayotgan qurtni rasululloh alayhi vasallam aslida shunaqa bo'lib jihod davom etadi deyaptilar ya'ni u iste'molchimizku biz biz desa ana shu iste'molchi bo'lib davom etadi deyaptilar mana ana shu kallasiga qurt tushganlarni olib ular qurollarini urush davom etadi deyaptilar qo'pol bo'lsa hamda endi tafsirni men xalq tushunish uchun sodda tilda haligi hadisni sharhlab beryapman hadis, hadis ma'nosi aslida shu olloh ularni bir toifasini qalbini haqdan toyiltiradida musulmonlar ulardan rizqlantiradi degani a shu bir ikkitalarni olloh kallasiga qurt tushiradida keyin o'shalardan olloh taolo ularni musulmonlarni g'animatlantiradi ana shunday bo'lib urush davom etadi deganlar va musulmonlar markazi shomda deganlar ayni shu hadisni boshqa rivoyatda esa bu ham rivoyat qilganlar imom mahammad musnadidan nasoiydan va boshqalardan hatto oxirgilari ulardi masihid dajjolga urishadi deganlar endi sizga shu yerda bitta savol qarang masihid dajol kim taniysizmi uni masihid dajol kim masihid dajjolki butun insoniyat boshidan boshlab qiyomatgacha shu hamma uni tanigan ogohlantirib kelingan eng katta kasofat u bugungi kundagi dunyo sistemalari holvo uni oldida shundoq o'likni yorib ikkiga tiriltirib beradi orqasidan tog'lar ilashib yuradi tog'lardek bo'lib asalardek bo'lib uni orqasidan xazinalar tilla kumushlar ilashib yuradi osmonga yomg'ir yog'dir deydi yomg'ir yog'diradi musulmonlarni boshiga kelib to'xtat yomg'irni deydi to'xtatadi va musulmonlarga xohlagan kuyga soladi unga ergashganlar esa dunyoda lazzatda maishatda ana shunday katta tog'ut musulmonlarni hech kuchi teng bo'ladimi shularga qarang o'zizga savol bering a siz bugun agarda ha manabu dajjolni haligi bir mingdan bir maliklari bo'lgan juzlariga mendan kuchlik bu men faqat hozir iste'molchimanku deb urishmay o'tirgan bo'lsangiz qarab shu yerda o'tirgan bo'lsangiz o'sha qurt kallangizda tursa uni olib tashlamasangiz mana hadislar bilan davolamasangiz ertaga undan ming barobar kuchli dajjol tuzumi kelganda urusha olasizmi unga qarshi lekin mo'minlar urushadi unga qarshi kallasida qurti bo'lmaganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shunda hadis davmida aytganlar hatto ularni oxirgilari masihad dajjolga urishadi deganlar znacishiz mumkin masihad dajjol hisobni maryam o'ldiradi deb musulmonlar choy ichib o'tirgan bo'ladimi isob maryam tushgan paytda musulmonlar u yerdan istanbulni fath qilib u yerdan rumni fath qilib dajol zamonida bo'ladi o'sha gaplar hammasi bu yerdan nimani saksonta bayroq tagida kelgan ittifoq rumni natoni ya'ni hammasini fath qilib yengib mazihad dajjolga qarshi kurashib oh urushib oxiri kuchi yetmay musulmonlar eng qamal qolgan joyi shomda bir burchakda tiqilib qamalda yotib ollohga tavba tazarrur qilib iltijo qilib yig'lab duo qilib urushaman deb yotgan paytlarida oxirgi lahzada haligi iso ibn mayam tushib keladi eng oxirida ha bu choy ichib yotgan bo'lmaydi musulmonlar agar bugun siz bugun dajolni malaylari bo'lgan munizomlarda shunaqangi shubhangiz bo'lsa u oxiratda avval keladigan dajolni birdariqa avval shubhaiz bo'ladi nimadan kelib chiqyapti mana shu narsa desa yana oyatni avvalga qaytamiz mavzudan uzoqlashgan bo'lsak ham oyatki o'sha muhammad surasini to'rtinchi oyati buni ba'zi qismini o'qidik ya'ni agar kofirlarga yo'l qilsanglar bo'ynini chopinglar agar ularni qo'lga olsanglar mustahkamlab bog'langlar keyin yo qo'yib yuborasizlar yo fidyasini olasizlar to urush o'zini og'irligini tashamaguncha degan joygacha tafsir qildik hozir mana urush qachon og'irligini tashlar ekan o'sha dajjol o'lsa mana shun to'xtaydi endi ana shu oyatni davomida alloh taolo aytadiki bundayligining sababi ya'ni urushaver deganining sababi alloh aytyaptiki nima uchun kofirlarni yer yuzidan yo'qotish uchunmi yo'q agar olloh xohlasa o'zi u kofirlardan intihom olib qo'yardi deyapt agar olloh xohlasa ya'ni u kofirni o'ldirish bo'lganda maqsad mana olloh o'zi shundoq birlarni bir nafasda qirib yuborardi hammasini maqsad nima bundan maqsad sizlarni bir biring bilan sinash deyapti mana yuqorida aytganimizdek kofirni o'ldirish bo'lsa jihotdan maqsad olloh aytyaptiki o'zim yo'q qilib yubordim bularni <im> bir kunda deyapti kun emas lahzada kerak bo'lsa ya'ni agar maqsad ollohni kalimasini oliy qilish bo'lsa olloh kalimasi o'zi oliy sizga qarab qolmagan u shu narsani tushuning qarang maqsad bir birovingni bir biroving bilan sinash agar qachonki siz meni kuchim teng bo'lsa bo'sagin unga qarshi chiqa olaman o'handa urush bo'ladi deb o'tirgan bo'lsangiz siz sinovdan yigqilgan odamsiz chunki o'shandagina kofir o'ldiraman deb o'tirgan bo'lsangiz siz tushunmagansiz hali o'zi urush nimaligini olloh aytyaptiki bir birlaringni sinash bir birlaring deganda musulmon bilan kofirni sinash degani ya'ni olloh xohlasa o'zi ulardan qasos olib qo'yadi deyapti bir birlaringni sinash uchun endi oyatni oxirida javob beradiki yana haligi ba'zi kallasida quritilayotgan qurtga o'lib ketadi bekorga hozir odamlar nima foyda bor undan baribir islomni qoim qilolmaysanku hozir urush qilib degan qurtga javob yotadi oyatni tagida olloh aytadiki olloh yo'lida qatl bo'lganlar olloh ularni sira amalini zoyi qilmaydi deydi ya'ni sizningcha u o'lib ketdiku bekorga baribir hech narsa qilolmadiku degan narsa alloh aytyaptiki ular amal qildi ular imtihondan o'tdi ular olloh ularni zoy qilmaydi deyapti ketdi u jannatiga u sizni nazdingizda u o'lib ketdi u hech narsa qilolmay haqni usi o'lib ketgani hech narsa qilomay o'lib ketishmi sizningcha bu aslida shu masmi dunyoda maqsadmusulmon bo'lib o'lib qolsangiz shu eng katta baxt ana shu ish qilgan ishingiz bo'ladi demak bugungi kunda ana bu shubhaga javob mana shu oyat va mana shu oyatni tafsirida keyin hadislarda yotadi mutloq mavzudan tashqarida emas umuman zarracha ham mavzudan tashqariga chiqqanimiz yo'q hozir bitta oyat mana shu oyat mana muhammad surasini oyati shuni ochingda qadimda mana tafsir kitoblaridan shuni o'qing tafsirini o'qing toboriyni o'qing o'sha yuqoridagi shubhalarni hammasiga ya'ni biz quruq iste'molchimizku hozir qachon bizda shunaqangi katta kuch bo'lsagina bir narsa qila olamiz degan hamma shubhalarga ana shu oyat uning tavsida kegan hadislar hammasi javob